Biz ayollarni yaxshi ko'ramiz, lekin uylanmoqchi emasmiz. Biz pulni yaxshi ko'ramiz, lekin ishlamoqchi emasmiz. Oldinlari erkaklar shon-shuhrat topardi, qattiq mehnat qilgani bilan faxrlanardi. Qo'llariga qaraganda teri yorilgan bo'lardi. Bu uning uchun sharaf bo'lardi, chunki u o'z rizqini mehnat qilib topardi. Endi-chi, biz pulni yaxshi ko'ramiz, lekin ishlashni istamaymiz. Biz bolalarni yaxshi ko'ramiz, bolalarni yaxshi ko'ramiz, lekin hech kim otalik mas'uliyatini istamaydi. Hech kim otalikni istamaydi. Sizningcha bola tug'dirish sizni erkak qiladimi, birodar? Yo'q do'stim, aytganim qo'pol chiqsa uzr. Itni bilasiz-a? It boshqa it bilan qo'shiladi va birdan 8 tagacha bola tug'adi. Bu uni erkak qiladimi? Ayting. Bu uni erkak qiladimi? Demak, biz bolalarni yaxshi ko'ramiz. Albatta, biz bolalarni yaxshi ko'ramiz. Lekin hech kim otalik mas'uliyatini istamaydi. Biz Allohni yaxshi ko'ramiz. Allohni yaxshi ko'ramiz. Lekin hech kim uning dinini xohlamayapti. Biz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni yaxshi ko'ramiz. Birodar, u zotning ismini aytsam, suyaklarim titrab ketadi. Axir u payg'ambar-ku, axir u payg'ambar deymiz. Keyin ko'chaga chiqamiz, to'planib olamiz, yurishlar qilamiz, ashula aytamiz, raqsga tushamiz, shiorlar ko'taramiz, aktyorlik qilamiz, yana va yana. Xullas davom etaveradi. Lekin hech kim Muhammad sallallohu alayhi va sallamning sunnatini xohlamayapti. Biz jannatni yaxshi ko'ramiz. Lekin hech kim o'lishni istamaydi. Haqiqiy erkak biladiki, men rohatni istasam, demak qiyinchilikka ham chidashim kerak. Haqiqiy erkak biladiki, uylanishda sharaf bor. Bu oson emas, oson bo'lish ham kerak emas. Shuning uchun uylanish iymonning yarmi deyilmoqda, chunki u mas'uliyatdir. Uylanish iymonning yarmi. Bu mas'uliyat. Haqiqiy erkakda mas'uliyat bo'ladi. Haqiqiy erkak hisob-kitob beruvchi bo'ladi. Haqiqiy erkak sharafli bo'ladi. Haqiqiy erkak saxiy bo'ladi. Haqiqiy erkak mehribon bo'ladi. U rahimli bo'ladi. U tushunadigan bo'ladi. U dono bo'ladi. U amal qiluvchi bo'ladi. U xato qilganda tan oladi. Haqiqiy erkak xato qilganda uni tan ola biladi. Biz esa xatolarimizni tan olishni istamaymiz. Sen ham birodar shundaysan.